Hammaga salom, sizlar bilan Internet kanali. Bugun sizlar bilan bitta ajoyib o'ynash orqali, oddiygina o'ynash orqali realni pulshlash haqida gaplashib o'tamiz. Va bundan oldin обязательно kanalga obuna bo'ling va ko'rayotganingizdagi like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Va sizlarga juda ham kattakon rahmat o'tgan videoda ancha aktiv ko'rsatganingiz uchun va obunachilarimiz soni ham ancha oshib qoldi va bizning maqsadimiz 300 ta bo'lish tezroq va bizda hozir 215 ta obunachi bor, ko'rib turganingizdek va agar sizlar подписчик qilib tursizlar, biz tez orada 300 ta ham bo'lamiz. Hop, bo'lmasam biz gapni ko'p cho'zdirmasdan videoni boshladik. Mana videomiz ko'ryapsizlar, Magic Square deyapti, ya'ni kofe. Bu o'yinni manzilini Telegram kanalida tashlab qo'ygan bo'laman. Telegram kanal markazida mana shu videoning kommentariyasidan topishingiz mumkin. Chekrab olamiz o'yinni. Mana o'yinni chekrab oldik. O'yinni boshida kirganingizda mana bunaqa rasm chiqadi, hozir mana shu rasm chiqadi. Xuddi mana shunaqa joydan Google ustiga bosib, bironta Google akkauntni tanlab, keyin esa mana shu o'yinga kirib ketishingiz mumkin va kirganingizdan xuddi mana shunaqa qiziqarli o'yin ochiladi va bu yerda ko'plab menyular bor, ko'ryapsizlar. Xo'p, biroshdan boshlaymiz. Birinchi menyu mana bu yerda Telegram akkauntga o'tish, tablitsa liderov, ya'ni liderlarni ko'rishingiz mumkin. Ustiga bosish orqali balansdan ko'p pul borlar yoki referal ko'p chaqirganlar va hokazo. Keyin esa pomoch ustiga bosib turib, bu o'yinni qanday o'ynashni ko'rishingiz mumkin bemalol bu yerdan. Agar biron tushunmasangiz, men hozir hammasini tushuntirib chiqaman, bunchalik kerak emas. Xo'p, keyin xo'p, endi asosiy bo'lim bu o'yinni ko'rasiz, shansli bo'lsamiz va bu yerdan sразу bitta reklama ko'rib olamiz. Reklama ko'rib oldik, endi esa mana shunday menyu ochiladi va ko'ryapsizlar, eng tepada 3 ta odamning rasmi turibdi va bu yerda qanaqa mahsulotlar turibdi. Ya'ni bular biz zakazniklarimiz, ya'ni mana shularga zakaz tushgan. Biz marojnachimiz va mana bu yerda biz muzlar orqali bir-biriga biriktirish orqali mana ikkita muzni bir-biriga biriktiramiz, qolganini ham biriktiramiz. Xuddi mana shunaqa biz marojna yaratishimiz mumkin bu yerda. Ko'ryapsizlar, hop. Birinchisi marojnasi pushti ekan. Endi yana muz bosamiz va yana marojnalar yasaymiz o'zimiz qo'llarimiz bilan. Va orada mana shu reklama chiqib turadi va mana shu reklama ko'rganimiz uchun biz pul olamiz основной. Mana xuddi shunaqa qilib siz muzlar bir-biriga biriktirish orqali bu yerda pul ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir keyingi bo'limlarni ham ko'rsatib o'taman. Men ozgina o'ynayman hozir. Mana ko'ryapsizlar, tepada ikkita narsa chiqdi. Endi получить ustiga bitta bo'lsa, mana zakazligimiz tayyor bo'ldi. Endi yana xuddi shunaqa biz muzlarni biriktirish orqali har xil marojna turlarini ishlab chiqarishimiz mumkin va bularni biz zakazliklarimizga sotishimiz mumkin bo'ladi. Mana menimcha o'yinni qanday o'ynashini tushunib oling. Mana bu yerda odamlar soni bor. Mana shularga qarab bemalol siz bu yerdan pullar ishlab olishingiz mumkin bo'ladi bemalol. Mana men hozir hamma zakazlarni bajarib bo'ldim. Hozir buni получить qilamiz va bo'ldi. Biz bu leveldan o'tdik. Xo'p, bu yerda nagradani olamiz. Mana ko'ryapsizlar, bizning balanslarimiz anchagina o'zgardi. Xo'p, endi eng qiziq joyi bu yerda. Xo'p, bitta menyu qolib ketdi mana. Mana bu yerda referal bo'lim bor. Referal orqali ham siz bemalol bu yerda pul ishlashingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda kopировать qilasiz, do'stlaringizga yuborasiz va mana shu yerdan ularni ishlagan pulni 10% ni bonus qilib sizga beradi. Xo'p. Endi eng qiziq joyi pul chiqarish menyusi. Pul chiqarish menyusi mana ko'ryapsizlar, vivid deb turibdi. Ustiga bosamiz va bu yerda mana kurslarni ham olib birgalikda ko'ramiz. Bu yerda kurs eslatib o'taman. 100 ta mana bunday olmoqsiz, mana 25 ta turibdi. Men eng chekka turayotgan bo'lsang 6 burchakli ana shundan 100 ta yig'sam men 0.01 sent, ya'ni 1 sent ishlagan bo'laman. Va keyin pul chiqarish qanday bo'ladi? Pul chiqarish bu yerda hop, bankga chiqarish bo'ladi, Alfa Bank, PayPal, Ozonga chiqarishingiz bo'ladi va Umonega, Sberbank va bank kartaga ham chiqarishingiz bo'ladi va Umonega ham chiqarishingiz bo'ladi. Mana bu yerda O'zbekistonda ishlaydi bu Umoney kashlovli. Xo'p, mana bu yerda ko'ryapsizlar, minimal summa 600 ta mana shunday olmos ekan. Bu bizda 5 rubl atrofida bo'ladi. Buni bemalol siz ishlab tashlashingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlar, men ozgina o'ynadim va meni balansim anchagina o'sdi. Bu ilova manzilda Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanal mavzusi kommentariyada bo'ladi. Sizlar bilan internet o'yini kanali bo'ldi. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.